1 aprel YouTube kanalida bizni faol kuzatayotgan obunachilarimiz, mana, xudo xohlasa, noklarimiz birinchi yil pendiyda chiqish jarayonida ham, mana, 5-6 tadan gullayapti. Bu sorti ertaki nok, mana bularni ham past hammasini ochyapti. O'ta serhosil nok Karmen. Mana, holatlari zo'r, ko'katlar zo'r, xudo xohlasa, mana bularni ham. Oh, mashalloh. Sababchisini qilasizlar, xudo xohlasa, Allohdan yovvoyisini tushirib chiqyapmiz. Mana, erta bahorgi mehnatlar mana shunaqa bo'lib gullab, chiroyli ko'karib tursa, har qanaqa odam yoqadi. Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, yangi yillardan tashlab boramiz. Mana shu 1,5 gektar yer maydonida ko'chatlar, xotinlar bitayapti. Обломка ishlari davom etyapti. Gilosda 20 xili, nokda 5 xili, hamma ko'chatlarimiz assortiment bizda. Nomerlarimizni aytib o'tsak, 88 957 27 27. Mana noklarimiz, bular qishki nok, qishda turadigan noklar. Mana, yovvoyilarni tushirib, xudo xohlasa, mana, birinchi yil pendiyda chiqishdayoq gullayapti. Mana. Sog' bo'lasizlar, Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatishda davom etinglar. Yangi yillardan tashlab boramiz. Noklarimiz holatini ko'rib turibsizlar. Holati zo'r.